Greenleaf korporatsiyasining asosiy qismi. Shuy, olqishlar sarososida O'zbekiston mehmon. 22 million dollar ustav kapitaliga ega bo'lgan Xitoyning Greenleaf kompaniyasining bu galgi forumini o'tkazish uchun aynan Toshkent tanlangani bejiz emas. Sababi ushbu kompaniya O'zbekistonda o'z xaridorlari mehrini qozonib ulgurgan. Buni forumga tashrif buyurgan iste'molchilarning sanog'idan ham bilsa bo'ladi. Eng avvalida shuni aytib o'tish lozimki, Greenleaf kompaniyasi shu vaqtgacha 10 ming ayolni ish bilan ta'minladi. Bu kompaniyamiz shuncha oilani moliyaviy qo'llab-quvvatlamoqda degani. Greenleaf 5 mingdan ziyod mahsulotlar ishlab chiqarsa, o'zbek ayollari kompaniyamizning deyarli barcha assortimentidan foydalanmoqda. Greenleaf bugungi kunda o'zbek bozorini juda sinchkovlik bilan o'rganmoqda va kelajakda bundanda ko'proq investitsiyalar kiritishni ko'zlayapmiz. Kosmetika va go'zallik mahsulotlari ishlab chiqaruvchi Greenleaf forumiga nafaqat mezbonlar, balki Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston kabi qo'shni davlatlardan ham iste'molchilar ishtirok etishdi. Greenleafning O'zbekistondagi faoliyati haqida savolga esa Dilbar Usmonovadan javoblar izladik. O'zbekistonimizda Humo Arenada shunaqangi bir chiroyli tadbirimiz bo'lib o'tyapti. Albatta bu joyda 10 mingga yaqin bizni mamnun iste'molchi hamkorlarimiz hozir tashrif buyurishgan va Xitoy Respublikasidan ham investorlarimiz tashrif buyurishgan. Va shu kunda men xursandchilik bilan ayta olardimki, hozir O'zbekistonimizda yakka tartibdagi tadbirkorlarimiz soni 500 dan ortiq bo'ldi. Men o'ylaymanki, bu bizning juda ham katta yutug'imiz bo'ladi. Xudo xolasa yil oxirigacha 1000 ta tadbirkor, ya'ni yakka tartibdagi tadbirkorlar sonini ko'paytirish hozir niyatidaman. Greenleaf kompaniyasining 4-forumi kuy-qo'shiqlar, dilbar raqslar va ishtirokchilar faolligi bilan chinakam shouga aylanib ketdi. Darvoqe, kompaniya O'zbekistonda ish o'rinlarini yaratish, xususan ayollar bandligini ta'minlash uchun alohida rejalar, maqsadli strategiyalar ishlab chiqmoqda. Chunki kompaniyaning missiyasi insonlarni baxtliroq, sog'lomroq, go'zalroq va boyroq qilishdir.